Do'stlar, mana 23 dekabr 2025 yil, yangi yil atroflarida endi. Mana bizda hayotimiz mashina ichi. Endi bugun dam berdi-da. Endi qaranglar. Shu mana shu Expro degan kompaniyada endi bu yukni olib borib beramiz biza. Ha, Yevropa bo'yicha. Hozir men Gollandiyadaman. Menga hozir mana shunga sovg'a berib ketishdi, mana. Ana. Ana shu setkani ichiga sovg'a berib ketishdi mana shu kompaniya. Yangi yilingiz bilan deb. Endi buni ichida nima borligini men sizlarga bitta ko'rsataman. Ana. Konfet bu, ey, shokoladmi bilmayman. Nima nima bo'lganda ham голландский deydi bu. Ana bitta narsa. Yana nima bor ekan, men bilmayman-da. Ey, mana bunday narsa bor ekan, ha, mayli, buni o'zim ichmayman, lekin birontasiga beraman. Ana nima? Ana shokolad. Ana, bu nima ekan? Bilmayman nima nimaligini. Sovg'ada endi. O, bunaqa narsalar ekan. Baribir приятно da. Baribir odamni настроение sini ko'taradi, nima bo'lganda ham. Shunaqa do'stlar.